Selamun aleyküm aziz dostlar. Sizler bilen zahmetler. Şu bugün videomuz tatlı diyor. Boğazlarımız var. Şunlar da bazen ahnolar et butamız. Bu videoyu diyeyim. Ahri geçek uzatıp bari. Videoyu asa like basıp dostlarınızı yeni videonu patırsa korurlar. Eğer de kanalımızda mihman olsun. Çünkü hoşça yeni videolarımız yoksa. Abone olup basılayın. Sizlerle devam videolarımız bırak durdu. Bugün hafta günü geçe cümle. Sanamız 5. Noyabr. 2021 yıl manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rtashahon mahallasi o'zaro yaqin telefonlashib kelaverasizlar. Oxirida nomerlar o'zaro aytib o'tiladi. Hozir shu ikkita yaqin bo'g'ozimiz, nariga oxiridagi 8 oylik bo'g'ozimiz o'zini aniqlatib o'tamiz. Boshdan shundan boshlaymiz hozir. Shundan boshlaymiz. Birinchi bo'lib bu molimiz yaqinda bir haftadan tug'adigan bo'g'ozlardan 93 sin tug'adi. Yuragini ko'rsatamiz hozir. 3 sin tug'adi, bo'yi 35 atrofida chiqadi. Endi bir o'zimiz olib olganmiz videoda faqat ovoz keyin yozyapmiz ya dahlat berdimiz ikkala borligi uchun. Mana molni ko'ringlar. Hamma yog'ini o'zimiz borib ko'rsatganmiz, o'zimiz olganmiz. Yuvoshligini mana ko'rinyapti. Yuvoshligi yuvosh deyilgan, hamma yog' joyida endi ovozlari chiqqan egalarini lekin o'chirib yuborib boshqa yerga yozganmiz. Biz ikkala borligi uchun. Shunaqa 93 sin tug'adi. Yuragi 8 ta, yuvoshligini ko'rib turibsizlar. Xohlasa bir haftadan ichida tug'adi deyilgan. Bo'yi 1.35 atrofida chiqadi. Bu bo'g'ozimizni hamma yo'q joyda mana ko'rinish shaxlari ham chiroyli. Ozgina ozg'in ekan mol o'zi lekin shaxlari ham chiroyli o'zi hamma yo'q joyda mol. Yuragini ko'rsatamiz mana hozir yuragi 8 ta yurak mana 8 ta yurak ko'rdinglar mana hamma aniq ko'rinib turibdi. 8 ta 3-chi sin tug'adi. Yo'shtirishni ham ko'ramiz. Yebich to'la tutagidan suv chiqishi hamma yo'q joyda deyilgan. Yo'shtirishni ham ko'rasizlar mana. Yo'shtirish ham joyida ekan hozir. Ko'rinadi mana. O'xshab netcha yo'q, yuvoshligi, yebichi hamma yo'q joyida deb aytilgan. Egalar tomonidan bizga aytishgan o'zlari. Mana. Ko'rasizlar, hamma yo'g'ini ko'rsatib aniq qilib ko'rsatilyapti. Sizlar kelgan og'ri bo'lib birontasidan so'ramaysizlar, o'zlari aniq qilib olib, keyin gaplashasizlar. Mana yurishtirishi ham joyida ekan. Kelishtirib beriladi. 10 million baho etildi. Telefon qilaverasizlar, kam ko'sti bor, telefon qilib gaplashasizlar. Kelishtirib beriladi. Oxirida nomerlarni o'zaga aytib o'tamiz. Oxirida ko'rib turgan nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Mana yurishtirishi joyida, hamma yo'q joyida. Uning yuvoshligini ham bir marta ko'rsatib qo'yapti akamiz. Yuvoshligi ham yuvosh. Mana hamma yo'q joyida. Bu birinchi bo'g'ozimiz edi, bu o'sha yaqinda tug'ib, bir haftancha tug'adigan bo'g'oz. Endi navbatdagi bo'g'ozimiz bu. Bu ham shunaqa 3-chi sin tug'adi tug'sa. Bu endi 10 kun 15 kun ichida tug'ib qoladi. Bu ozgina narigindan ko'ra kechikroq, endi 5-6 kun farq qiladi. Narigindan ko'ra 10 kun 15 kun ichida tug'adigan bo'g'ozimiz bu bo'g'ozimiz. Buni ham bo'yi shu hozirgi bilan bir xil, 1.35 atrofida chiqadigan katta bo'g'ozlardan. Buni 50-50roq. Buning bu bilan bir hafta farqi bor tug'adi. Bo'ylari bir xil hozirgi bilan. Mana oqa tomonlardan ko'rish ham, oqalari ham joyida, hamma yo'q joyida. Buni suti ko'proq, buni olishganda, kalamiz olganda egalari aytishgan ekan, bizda unaki litrigacha sut bergan, yangi tuqqanda deb aytilgan. Bu ham shunaqa tug'sa, 10 litrdan 10 litrga olaverasizlar deb aytgan akamiz. Hozir 10 litrga olaverasizlar ekan, lekin unaki litrgacha sut bergan bundan oldingisida. Bundan hoz tug'sa yana unaki litr bersa kerak, xudo xohlasa. 93 sin tug'adi, yuragini ko'rsatamiz hozir. Hozir ko'ramiz mana yuragini. 3 sin tug'adi, yuragi 8 ta. Mana ko'rindi, aniq qilib ko'rindi mana. Yuragi 8 ta. Yuragi 8 ta, 3 sin tug'adi. Suti ko'p, suti yo'nalish bo'yicha eng zo'ri shu ichida. Hammasini ichida, ikkala uchasini ichida ham eng zo'ri shu suti yo'nalish bo'yicha. Shu 10 litrdan oshiq bersa kerak, o'zi ko'rinib turibdi. Yuvoshligini ko'rsatyapti akamiz. Mana. Yuvoshligi ham hech kim ishlab turgan yo'q, ko'rinib turibdi menimcha, hamma yo'q joyida. Endi yurish turishini ko'rsalaring. Mana yurish turishini ham ko'rib turibsizlar, yurish turishi ham oqsab netik.
netken yok. Bunu yaşlık yürü oluyla. Oksan netken yok. Ne kaybı yok. Çıkanın kaybı yok mal. Türlü tutay denemiz çıkadı. Tutsa da olası aşı bir hafta yok ki 10 gün 15 gün içe tuğup oladı. Üçüncü sınıf tuğadı. Külagini gördüler. Hemen yok ocağıydı. Yakşı malladı. Sütüğün aşı bu içe benimce yakşı mallardan. Görüntü tuttu. Rikette mal. Bu hasın indi bu. Akamız bunu ünek yer. 12 milyon bu haytıldı bunge. 12 yarım aytı adışmaz. 12 yarım aytı. Telefon kılı uğraştılar. Şimdi biz ovozli havali yozu yapıyoruz. Aytık başladı. Şuna 12 yarım bu haytı işte. Telefon kılı uğraştılar. Kereştirip birilerdi. Şimdi nabatta bir boğazımız. Bu üçüncü boğazımız. Bu boğazımız 8 aylık boğaz. Tuxa. İkincisini tuğadı. Bu en balandı şunu. Bu en balandı şu. Bir kuruğa tarafta çıkan yan boğazlardan. Arkalarının güzelsi arkaları yan. Joyda eti balantiroq bo'lmaydi endi. Bu ham eti ham yaxshi mollardan endi bu. 92-sini tug'adi. Kuragini ko'rsatamiz hozir. Kuragi buniki 6 kurak deyilgan. Mana, yaxshi ko'rasizlar. Mana ko'rinsa kerak mana. Mana 6 ta. U endi 8-sini endi. Ash kichinasi ko'zlashga qilyapmiz. Endi ko'rgan bo'lsalar kerak 8-sinchisini endi chiqarish boshlayapti. Kurak 6 ta kurak hisoblanadi ekan. Shunaqa 6 kurakli bo'g'oz 92-sini tug'adi. 8 oylik bo'g'oz, 8 oylik. Yuvoshligini ham ko'ryapsizlar. Orqa tomondan, ikkala tomondan ushlab tursa minnabedigan bo'g'ozlardan ekan, yuvoshlik yuvosh. Hamma yo'q joyida. Endi yuz turishini ko'rsatib qo'ysak. Mana yurish turishini ham ko'rasizlar. O'sh bo'y balandlardan 8 oylik bo'g'oz. Yurish turishi ham joyida, hamma yo'q joyida. Oqsam netgan yo'q, aybi yo'q mol deyilgan. Mana yurishini ham ko'rdinglar. Uni bahosini 11 million baho aytilyapti. Telefon qilib o'rasizlar, kelishtirib beriladi. 92-sini tug'adi, kuragini ko'rdinglar, 6 kurak. 8-sinchisini chiqarishdi, endi boshlayapti ekan. 6 kurak, 2-sinchisini tug'adi, 8 oylik bo'g'oz. Hamma yo'q aytildi. Telefon qilib o'rasizlar, bunga 11 million kam bor deyildi. Telefon qilib gaplashasizlar, bu ham chiroyli bo'g'ozlardan, katta mollardan. Mana orqalarini yana bitta ko'rsatib bersak. On bir milyon bunga aytildi. Narigin günak yarim, nar chekidagiga endi. Mana bunga günak yarim, narginga 10 million baho aytildi. Endi telefon nomerlarini og'zaga aytib qo'yamiz. 94lik 108 93 42 ga aloqalaring. Bolalar orasida Telegram bor, yozaverasizlar. Shunga o'xshagan videolarimiz yo'q, obuna bo'linglar. Doim sizlarga videolarimiz borib turadi. Kelishib telefon qila olasizlar, orzular uchrab qolsa telefon qila olasizlar. Atab yurgan klaziyat YouTube adresiga qo'llab deyman. Keyingi videoda bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga, tomoshabinlarga rahmat deb bo'lamiz. Sog' bo'linglar.